Assalomu alaykum YouTube ahli. Ana Xudo xolasa bugun 10-yanvar navbatdagi inshootimiz pishib ketdi. Xudo xolasa bu inshootimiz Jizzaxda Zarbdor tumanida. Balandligi 12 metr, binomiz razmeri 17 ga 61. Hozir men sizlarga ichkaridan ko'rsataman, tashqarisidan ko'rdinglar. Mana binomiz mana qanday konvert shaklida yopilgan. Mana o'rtoqlar ko'rishingiz mumkin. 17 ga 61, balandligi 12. Mana konteyner mahsulotlardan bo'lgan, hali to'liq kraska qilinmagan. Mana pastidan steklavata bilan yopib isitish uchun. Shunday inshootimiz bo'ldi. Qanaqa ishlarda savollar bo'lsa, shunaqa inshoot ko'rsatmoqchilar bo'lsa, ekraningizda ko'rinib turgan telefonga murojaat qilishingiz mumkin. Like bosishinglardan chiqmasin. Oldindan rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.